nozik mijoz, bilasan mı? Yangisidan, yoshrog'idan top ber deyapti. Qiz, ovozingni o'chirdiyapman. Agar yana bir marta baqirsang, o'ldiraman. Tushundingmi? Nima ish qilishim kerak? Oddiy ish, sizni qo'lingizdan keladigan ish. Hammamiz ham shu ishni qilyapmiz. Nimalar deyapsiz? Meni boshimda erim bor. Karvon ko'p, rizqi bo'lak yo'qmi? Meni sharmanda qilma. Umrimda ichmaganman. Meni sharmanda qilma deyapman senga. Ishni piliga tepyapsan. O'rlikka ham o'rganibdi-da ayindi. Menimcha bu pullarni anomiga jinga sarflagan oyi. Voy, hali bu yerda kami ham bormidi? Hammasini bugunga taxlab turgan ekansiz-da kelin. U mega jin kim? Qo'shni mahallada suyuq oyoq bir satang ayol bor. Ko'p qavatli uyda turadi. Tun o'kuni dugonam ko'rib qopti. Katta paketni to'ldirib, o'sha ayolni uyiga kirib ketayotgan ekanlar. Bunisiga nima deysiz, oyijon? O'zi ana ko'ribdimi, dugonangiz? Adashmaganmi axir? Dugonam aldamaydi. Ering o'sha ayoldan yomon kasal yuqtira olmasin deb senga aytayapman dedi. O'sha ayol yomon kasallar davolanadigan dispanserda yotarkan, davolanarkan. Voy. Voy tovba. Voy, shunisi kelmadi bizga. O'g'lingizga aytsam tanomadilar. Non ursin deb qasam ichdilar. O'sha ayolnikiga kirganimni ko'rgan ayolni ayt. Kallasini sapchaday uzib tashayman dedilar. Jahllari chiqib, men ham urib tashadilar. Dardimni sizga aytmasam, kimga aytaman, oyijon? Voy, shurmay. Voy, oyijon. Rangingiz oqarib ketdimi? Voy, yuring ichkariga kiring. Yuring, oyijon. Rangingiz oqarib ketibdi. Birpas dam oling, oyijon. Yaxshimisiz, oyi? Assalomu alaykum. Fatimaxon, mumkinmi? Keling, Sadbar. Keling. O'tiring. Xo'sh, nima gap? Tinchlikmi? Fatimaxon, shu O'rinoy aya bizda ishlamoqchilar. Siz u ayani qayerdan taniysiz? Avvallari Mardikor bozorida birga ishlaganmiz. Juda yaxshi ayol. Lekin ularni juda yosh katta ko'rsat bar. Lekin juda chaqqon, halol mehnatkash ayol. Ishini ko'zini biladi. Uy ishimi, dala ishimi, qurilishmi, hammasini to'ndiradi. Sadbar. Mana bularni ko'ryapsanmi? Ha. Mana shular pokizani yashirgan odamlar. Yo'limizdan chiqib qolganini qara. Tushunarli. Ko'ryapman hammasini. Agar pokizaga bir narsa bo'lgan bo'lsa, bularni otaman. To'xta. Shoshma. Oldin o'zlari bilan bir gaplashib olaylik. Yur. Ahmoqlik qilma. Yigitlar. Shu yerda bir ayol yo'qolgan. Biz hech qanaqa ayolni ko'rganimiz yo'q. Menga qaraylar, yigitlar. Pokiza mana bu yigitni ayoli bo'ladi. Yangamiz aynan mana shu yerda yo'qolgan. Qayerga ketganini sizlardan boshqa hech kim bilmaydi. Biz qayerdan bilishimiz mumkin? Dala hovlilar uchun qorovul sizlarmi? Ha. Demak, albatta sizlar bilasizlar. Ko'rmay qolgan bo'lishlari mumkin emas. Salim. Rostini aytinglar. Ko'nglim sezib turibdi. Xotinim qayerdaligini bilasizlar.
To'g'ri, siz olib kelgan ayollarning orqasidan hali biror marta shikoyat bo'lgani yo'q. Bu uchun sizga katta rahmat. Rahmat. Lekin buyurtmachilardan shikoyat tushsa-chi? Ishlarni yiblomasalar yoki ishga jo'natsak, ular qaytarib yuborsa-chi? Onasi tengi bo'lsa ham mayli. Ba'zi bir buyurtmachilarni buvis tengi bo'lib yotibdilar. Axir odam qanday qilib bu yoshdagi ayolga ish buyuradi? Yo'q, hammasini qo'yib turing. Men o'zim qanday qilib ish buyuraman ularga? Bir amallaymiz. Yangi kelayotgan yoshlarga qo'shamiz. Ish o'rganishadi, tikish bitishni ham biladilar. Quroqmi, ko'rpa yostiqmi, hammasini biladilar. Mayli. Bu yoshdagi ayolni ostonamdan quruq qaytara olmayman, lekin qolganiga o'zingiz ko'z quloq bo'lib yurasiz. Xo'p bo'ladi. Rahmat Fatimaxon, albatta. Ko'ningiz xotirjam bo'lsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Baraka toping. Mayli. To'g'risini aytinglar. Yana bir bor aytaman. Men hech qanaqa ayolni ko'rganim yo'q. Xotining o'rmonda nima qiladi? Agar bilsalaring, yaxshi ayol uyda o'tiradi. To'ppa to'g'ri. Mana bo'ldi endi. Yaqinlashma. Sabr tugadi. Salim. Aytasanmi yo'qmi? Aytasanmi yo'qmi? Aytasanmi yo'qmi deyapman senga. Shularni gapir, Salim. Aytaman dedim-ku. Qayerda? Ko'lda. Qanaqa ko'l? Qanaqa ko'l? Qayerda u ko'l? O'rmonda. O'zing yo'l ko'rsatasan. O'zing olib borasan. Xo'p, olib boraman. Faqat qo'y var. Tur o'rningiz. Tur, birga boramiz. Yur sen ham. Tur deyapman senga. Yur. Mashinaga o'tir, yursan. Yur mashinaga. Sen ham. To'g'ri yur. Zilohat! Ha? Voy. Qo'mi? Nima bo'ldi? Voy. Nima bo'ldi deyapman? Nima qilamiz? Voy. Bor tez, spirt olib kel, vaqtni o'zining qayoqdan? Kerak emas. O'zim doktorga boraman. Pulni qaytar. Nima? Pul? Qanaqa pul? Bizda berilgan pul qaytarilmaydi, yaxshi yigit. Xizmat ko'rsatishimiz mumkin. Shunaqami? Ayb o'zingizda? Eplomagan bo'lsangiz, bizda nima gunoh? Bizda nima ayb? Qaytarmaysanmi? Voy! Sizlar bilan keyin gaplashaman. Boshqa ko'zimga ko'rinma. Voy maras. Iflos. Hech narsa qila olmaydi. Qatnayapsizlarmi? Ha? Och qoldinglarmi? Tez-tez ovqatlaringni yeb xonaga kiringlar, maylimi bolalar? Voy dadasi, eshitib qoladi. Endi nima eshitsin? Qo'rqadigan joying bormi? Suvilon, maras. Ovqatinglarni tezroq yenglar. Olinglar. Ovqatinglar sovib qolmasin. Menga ham suv kelgin. Bola bilan ovqatlanaman. Tirarningdan tezroq. Xo'p. Tezlash. Menga qarang. Nima balo shu telefoningizga uylanib olganmisiz siz?
Bollarni xonasida nima qilib yotibsiz? Kelganimni ham payqamaysiz. Oy dadasi, mana bu ko'zga dam berish kerak. Nima deysan? Ana akangiz keldilar, chiqing gaplashib oling. Tom ulgurni ta'mirlash kerak dadasi. Yomg'ir yog'ishi boshlasa keyin chakki tomadi yana. O'tgan yili nima bo'ldi, ko'rdingiz-ku o'zingiz. Menga qarang, birga pul yig'iylik, aka ta'mirlaylik deng akangizga. Pul bergandan keyin usta chaqirasiz. Akamni yaxshi usta tanishi bor, telefonini olib beraman. Eshityapsizmi? Gaplashib arzonroqqa qilib beradi keyin. Shu yerdami? Ko'rsat. Yo'r deyapman. Qaysi tomonga? Yo'r. Mana hozir. U yerda odam ko'rinmayapti, bor qara. Ketdi. Qani, yo'q-ku. Shu yerda edi. Qani u? Mana shu yerga qo'yib ketgandik. Qani? Pokiza qani? Qani deb so'rayapman senda. Bilmayman. Biz uni nafas olmayotganiga o'lib qoldi deb o'yladik. Nima? Keyin shu yerga olib keldik. Qani axir, yo'q-ku. Qayerda? Haligi. Biz uni o'lib qoldi deb o'ylagandik. Tokurdu deb o'yladik. Ha? Nima deyapsan? O'lib qoldi? Nega o'ladi? Nega o'ladi deb so'rayapman. Axir unga hech narsa qilmadik deganlaring-ku. Biz rostdan ham bilmaymiz-ku. Mana shu yerga olib kelgandik. Shu yerda edi, ha? Marrazlar. Salim unga uylanmoqchiligini aytgandi. Keyin uni omborxonada saqladik, ha? Bu yerda to ko'rib o'ldirgan bo'lsa kerak. Ey, ha, salom. Ey, yaramas. Ey, nima deyapsan? Meni xotinimga uylanmoqchi edi desanmi mana? O'ldiraman seni. O'lasan, bugun o'ldiraman seni. O'zingni bos. O'zingni bos. O'ldiraman. Sal o'g'irlar bo'l. Hozir bularni o'ldirib qo'yasan, keyin uni hech qachon topa olmaymiz. Yon atrofni bulardan boshqa hech kim yaxshi bilmaydi. Pokiza tirik, ana turib ketibdi. Uni topamiz. Yordam beramiz. Albatta topamiz. O'zingni bos. Bizga bularning yordami kerak. Salim, yaqinlashma. Salim. Azmetov. Qayerda topamiz endi? Yordam beramiz. Norbek, ayt, qayerda topamiz? Topamiz. Bular yo'l ko'rsatadi. Hamma joyni izlab topamiz. Faqat urmasanglar bo'ladi. Birinchidan akam mas holatda ichib kelgan. Mas odam bilan nimani gaplashishim mumkin? Qana aytchi? Ikkinchidan, akam hech qayerda ishlamasa, pulni qayerdan oladi? Iye, menga qarang. Ha, akas ishlamasa ana? Keniz maktabda o'qituvchilar-ku? Yaxshigina qurbi yetadi, to'lashga maylimi? O'sha sen yaxshi degan maosh ro'zg'orga urvog'am bo'lmaydi. Bo'lmasam-chi dadasi? Kampirdan so'raymiz. Nima deding? Oyimi kampir dedingmi? Hostilini kesib olaman. Yana bir marta takrorla. Nima kalta yegin kelib qoldimi? Yo yelkang qichib qoldimi? Beringlar. Iltimos. Opa. Uzr dadasi, og'zimdan lop etib chiqib ketib qoldi. Menga qarang. Oyimning nafaqalari bor.
bu işlebem kelyaptilar. Hamunda yig'ib qo'yganlari ham bordir. A? Senda hurmat, izzat degan narsa zarracha ham qolmabdi. O'zi shu uyga kelmam kelmay qoldi. Iloji yo'q, baribir kelaman-da. Mingir mingir qilib quloqimni ham yeb tashlaysan. Oyim qanday pul yig'ish mumkin? Menga qarang. Men bu gapni bekorga gapirayotganim yo'q, dadasi. Oyijonchi qachon qarasalar televizor tegiga o'tirib olib, umra safarlarini tomosha qilgani qilgan. Men aniq bilaman, shu oyijonimizni yaxshigina yig'ib qo'ygan pullari bor. Odam pul yig'masa, biron joyga boraman deb niyat qilmaydi, dadasi. Ana o'sha pullarni olib ishlatamiz, maylimi? Biz o'g'illari bo'lib, onamni hajga olib borish o'rniga o'zani yiqqan pullarni yeymizmi? Ey, sizga gapirgan odam o'zi ahmoq. Boring-e. Seni jag'ing tinmaydi hech qachon o'zi. Salom. Yaxshimisan, Zarina? Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum, rahmat. Qalay, ancha ko'nikib qoldingmi? Rahmat. Yaxshi. Bu yo'liga ham ancha ko'nikib qoldim. O'zi senga ham qiyin. Yosh boshing bilan shunday og'ir ishlarni qilib yuribsan. Yoshlarga mos ishlarda ishlasang bo'lmaydimi? Halol mehnat qilib pul topyapman. Hali ishlarim ham yaxshi bo'lib ketadi. Hozir kulli ishim bor. Shuni o'zi ham hozircha menga yetib turibdi. Men ham senga achinganimdan gapiryapman. Mana bizni, qizlarni ko'r. Qolgan qizlarga qara. O'ziga mos ishda mazza qilib ishlashyapti. Million million pul topishyapti. Sen ham shunday ishlarga kir. Bunday bir o'zingga ham qara. To'g'ri. Nahotki shu o'rmonda o'lib ketsam, bu o'rmondan chiqib keta olmayman. O'g'lim, so'rab uchun kelgandim. Nahotki o'g'limni ko'ra olmasam, shu chakalakzorlarda o'lib ketsam. Pokiza! Qayrakan ovozimi? U kishi bu yerda nima qiladi? Shunchaki eshitildi. Meni izlash xayoliga ham kelmagan bo'lsa kerak. Qayerdasan? Qayerdasan? Pokiza! Pokiza! Endi men tengi qizlar yaxshi ishlarda ishlab yurgandir. Chunki ularning qo'lida diplomi, hunari bor. Menda esa ikkalasi ham yo'q. Shuning uchun hozircha menga shu ishim ham bo'laveradi. Ha, shunday degan. Men ham oldin biror bir hunar o'rganay. Keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'laveradi deb yurish kerak emas-da. Harakat qilish kerak. Qo'shimcha ish izlash kerak. Qo'lingdagi bor imkoniyatlardan foydalanib qolish kerak. Mana qara, guldek chiroying bor. To'g'ri, qo'shimcha daromad zarar qilmaydi. Lekin hozir ishimdan kech chiqaman. Yotoqxonaga kelgunimcha ancha kech bo'ladi. Ikkinchi ishga kirsam, unisini eplolmay qolishim mumkin, to'g'risi. Bu seni ikkinchi ishingni og'ir yengilligiga bog'liq. Bizda senga mos bitta yaxshi ish bor. Xo'sh, ishdan kelganingdan keyin 2 soatgina ishlab bersang bo'ldi. Bu ham halol ish. O'zi qanaqa ish? Menimcha ulgura olmasam kerak, to'g'risi. Bemalol ulgurasan. Xususiy bog'chalarda bolalar ketganidan so'ng borib 2 soat tozalab yig'ishtirib berasam bo'ldi. Yana hammaga ish taklif qilganimni aytib yurmagin. Keyin hamma ayollar ish so'raydi. O'zi bittagina ish joyi qolgan. Uni ham senga ilindim. Xo'p. Unda seni kutaman. Mayli. Xayr aka! Pokiza!
aka. Pokiza, yaxşı mısan? Xeyriyyət seni tapdım. Heç yerinə heç nə saxılmadı mı? Bilərdim, gəlişiniz. Pokiza, tuzumusan? İltimas, bu yerdən gedəylik. Gedəmiz. Məni keçir. Məni keçir. Seni yolunuz qaldırıb getkənimdən cüdə afsusdaman. Albatta gedəmiz. Hop gedəyik. Gedəmiz. Мені алып кеттің. Кетеміз, Пакиза, кетеміз. Мені кетір. Юруға, сен алып кетемін. Бұларыны мақыламыз, қайры. Құдауға салдым бұларыны. Siz kimsiz? O'zingiz kimsiz? Men shu yerda ishlayman. Ismim Sadbar. Nima qilyapsiz bu yerda? Xaliqa. Men ismim Gulnora. Xatirchidanman. Kecha shu yerga ish qidirib kelgandim. Xo'sh. Shaharda bu yerdan boshqa hech qayerni bilmayman. Aha. Kecha ish qidirib kelganimda ikkita ayolni uchratib qoldim. Xo'sh. Ular menga ish taklif qilishdi. Bo'lmaygina pul ham taklif qilishdi. Men halol mehnat bo'lsa kerak deb ishongandim. Bir erkakka ro'para qilishdi. Nima? Erkak menga yopisha boshladi. Lekin o'ldimi qoldimi bilmayman. To'g'ri mana shu yerga qochib kela berdim. Unga baloyam urmaydi. O'zingizni bosing. Opa, opa, menga yordam bering. Bu yerdan boshqa boradigan joyim yo'q. Xo'p, men sizni tushundim. Albatta yordam beraman sizga. Yuring, ichkari kiraylik. Yuring, ichkarida gaplashamiz. Men qayerga borishni ham bilmayman. Yaxshi, hozir. Yuring ichkariga. Bo'ldi, gaplashib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Dars qilyapsizmi? Sen ham dars qilyapsanmi yo telefon o'ynab o'tiribsanmi? Ha? Telefon o'ynagandan ko'ra mollarga qarasang bo'lmaydimi, ha? Tur mollarga qara. Tur, sen ham akangga yordam ber. Onangni menga chaqirib ol. Ona qizim, ona qizim, to'xtang, to'xtang. Siz boshqa xonaga chiqing, xo'p? Bora qoling. Onangni chaqirib yubor menga. Ha, hozir. Ko'p-katta bo'lib telefon o'ynab o'tirishni qara. Eh, izrohat, izrohat. Qachon sen to'g'ri yo'lga kirasan, a? Ha, singlim, men u ayollarni bilaman. To'g'ri, bolangiz kasal bo'lsa, siz albatta bir so'm ko'proq bo'lsa ham pul topishga harakat qilasiz. Shuning uchun ularni ishi sizga ko'proq ma'qul kelib turibdi, shunaqami? Qayerda, kim bilan ishlash bu sizning xohishingiz. Lekin biz ayollar ba'zi paytlarda erkaklar ko'proq pul taklif qilishsa, ularni qarmog'iga ilinib qolamiz. O'zimiz bilmagan holatda. Oilali ekansiz. Farzandlaringiz bor ekan, sizga opalik maslahatim. O'sha ayollar taklif qilayotgan ishlarga aslo rozilik bermang. Bilasizmi, balki harakat qilsangiz bu yerda undan ham ko'proq pul topishingiz mumkin.
Lekin mana shu pulni o'zi ham xodimlarimizni yo'qchilikdan olib chiqib keta oladi. Istasiz, maslahatimni oling. İstemezseyiz mayla. Men nimayam derdim. Başka joydan iş qidirishingiz mumkin. Men hamisha sizge yaxshi bo'lishini istayman. Bolalaringizga menimcha halol yedirganingiz ma'qul. Opa, doğrusu sizi juda ham yaxshi tushundim. Menimcha meni joyim sher shekilli. Xudo xolasa, mendan harakat, yaratgandan esa baraka. Endi bu yog'iga bolam uchun, o'zim uchun harakat qilganim bo'lsin. Rahmat sizga. Yaxshiyam sizdek oqli ayolga uchratdi. Menda o'ziga ishonch va boriga qanoat qilish hissini uyg'otdingiz. Tabriklayman sinim. Siz to'g'ri tanlov qildingiz. Rahmat opajon. Arzimaydi. Yordam kerak bo'lsa, bemalol mana shu xonaga kelaverasiz. Xo'p bo'ladi, rahmat. Salomat bo'ling. Zarina, bu yoqqa kel. Labbay. Bu yerda tur. Bugun menga yordam berasan. Birorta ham shogirdim kelmadi. Kunim senga qoldi. Xo'p. Dovdiramasdan aytganlarimni aniq-aniq bajargin. Xo'p. To'xtay, nobervor. Mana bu mi? Bu nimas, Nargisini. O'zi nechta shogirdingiz bor? 4-5 ta bor edi. Negadir bugun birortasi ham kelmadi. Ular kelsa ishim osonroq bo'lardi. Ularga soch turmaklashni o'rgataman. Marjonani hamma shogirdini qo'lig'ul. Hozir Marjonada o'qib ketgan qizlar manaman degan salonlarda ishlashadi. Marjonada o'qish oson emas. Ko'p qizlar chida olmaydi buni zahar-zahar gaplariga. Lekin o'qib chiqishganidan keyin hammasi o'z o'rnini topib ketishadi. Ha, sizlarning ham ishingiz oson emas. Ko'p mehnati bor. Qobiliyat ham bo'lish kerak. Ha, nimasini aytasiz? Shularga o'rgataman deb charchab ketaman. Zarina, imlama. Soch lakini ober. Hozir. Bo'lma. He, umringda soch lakini ko'rmaganmisan, dovdir? Uzr. Ko'p ekan-da, qaysi biri? Qaysi biri? Bunisi. Hozir makiyajingizni ham tugataman. Mana. Tayyorsiz. Rahmat, Marjona. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Faqat sizga ishonaman sochlarimni. Juda ham chiroyli qilib qo'yasiz. Zarina, bor ishini qilaver endi. Xo'p, imillama faqat. Xo'p. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uy tozalashga xizmatchi chaqirganmi deylar? Ha, chaqirtirgandim. Kirsam bo'ladimi? Marhamat, kiring. Bemalol kiravering. O'zi siz aniq tozalovchimisiz? Ha. Tozalovchiman. Bu yerdan chiqib boradigan joyim bor edi. Shuning uchun formamni kiyib kelmadim. Tushunarli. O'zimga qulayroq bo'lgan kiyimni kiyib chiqqandim. Qaysi xonadan boshlash kerak? Bu yoq, xonani ko'ringchi. Marhamat. Mana shu mehmonxonamiz.
Balkim şu yerden başlarsız tozalaşı. Yatakhana kayırdı. Yatakhana? Bir adı. Balkim o şey yerden başlarmız. Onda yol başlayın. Gaplashmadingmi? Kecha gaplashgan edim. Yaxshi ekanlar. Ishlab yurgan ekanlar. Ha, kecha ko'cha boshida pensiya tarqatuvchini ko'rib qoldim. Mabodo senlarga o'yin pensiyasini berib ketmadimmi? Qodirjon aytuvdi, kecha yangasi bu jonisini pensiyasini olib qo'ygan ekan. Nima deding? U hali onam pulini oldimi? Kim bo'lib qopti u onam pulni olishga? Qo'ying dadasi, osa olib qo'ygandir. Balkim oyjonim aytgandirlar. Bu hovlini kattasi kim? Manmi? Shunaqa ekan, hurmat qilish kerak. Agar istasam, hammasini chiqarib qayda boraman. Shukr qilsin shu yerda yashayotganiga. Oy dadasi, baqirmang, nega unaqasiz? Axir ukangiz-ku. Ularning ham haqqi bor bu uyda yashashga. O'zim hali so'rayman. Men bu ishni shundoqcha qoldirmayman. Men tirik ekanman. Onamning puli faqat menga kelish kerak. Onamga men o'zim qarayman. Mana shunday chiroyli yotoqxonada musiqa eshitsak nima deysiz? Sizga qanaqa musiqalar yoqadi o'zi? Menga farqi yo'q. Unda o'zim yaxshi ko'rgan musiqani qo'yaman. Xazinaga qancha ko'p bo'lsak, shuncha yaxshi. Kunligi ortadi. Kunligi emas, pulligi ortadi. Ha. Ol. Ol. Jononlar. Ovqatlanyapsizlarmi? Hozir biz ovqatlanib olaylik, keyin sizlar ovqatlanib olasizlar. Joy bo'shatib beramiz, ha? Aytdot. Yo. Umuman shoshilmasdan bemalol. Biz Yaponiya mamadan kelyapmiz. Eshitganmisizlar? Shunaqa restoran bor. Yo'q, opa, qayerdan eshitdingiz? Bular qattan bilishadi, opa. Qo'limni yuvib kela qoli. Tezroq kelgin. Xo'p. Feya. Opaginam. Açık kofe. Pis kılamız. Kayırlar gibi kaldım. Ben akır Toshkentga halol pul topib, oğlumni davolatish maqsadida kelganman. Lekin bular nimaga meni tinch qo'yishmayapti? Nima qilsam ekan? Ulardan qanaqa qutulsam ekan? Açıp ketgan gummani hidiga umuman toqatim yo'q. Yoqimli ishtaha. Ha.
Oy. Sen, oy. Onası? Oy. Düşünmedim. Dadası? Nima bak var. Kim bu? Kızışma onası. Bu niması? Düşündüremen hammasını. Asabileşmekin. Nimanı düşündüresiz? Menge karar asabileşmekin. Nimanı düşündüresiz? Hazır düşündüremen dedim. Kim sen? Opa min. Kim bu dedim? Tozala uçuman. Tozala uçu? Hı. Uylarınızı tozala gendim. Meni yotoxonamda. Uylarınızı tozala gendim. Kegel mana sanki. Ay. Bir yaka kim? Ay opa. Yaramaz. Ay. Nima kılıyorsunuz? Koyvarı. Opa! Onası! Ay! Ay! Hürmi! Ay! Yapsan bana yürüyün! Ama sen çüntüreme dedim ki! Mange kara! Sen! Opa! Oğru yaptı! Opa! Siz bana ne doğru düşündün? Onası yapma! Opa! Ama o yüzü doğruna geldi ki ludum! Opa! Sen bir yaka gelip bana yürümle olmuşsun! Ay yaramaz iflas. Bu dedim sen. Eğer yana bir marta uyumga qadam bosadigan bo'lsang, opa kelmayman. Chaqirib o'ldiraman seni. Tushundingmi? Opa, yo'qman dedim. Opa, yo'qman. Narsalarim qop. Men narsalaring boshingda qolsin. Men ol. Oy. Oy. Onasi? Ha? Qaliga sizdan bunaqa narsani kutmagandim. Odam emas ekansiz. O'zi keldi deb menga. Menga qara. Meni bu yerda izrohat deyishadi. Sendagi meni gapimga kirmaydiganlarni qamoqxonada ham enasini ko'rsatganman. Agar aytganimni qilmasang, men aytgan joyga bormasang, kuningni ko'rsataman. O'liging chiqadi. Hali meni kimligimni bilmabsan. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman senga. Xo'p, xo'p. Ha? Tinchlikmi? Gulnora, ovqatingni yemaysanmi? Sovib qoldi. Xo'p, bor tezroq. Bor, Gulnor, tezroq ovqatingiz sovib qoldi. Achigan gummang. Megajon. Ko'rsataman hali senga. О, нашлась? Да. Не стоило было убегать. Да. Хорошо, что нашлась. Если не нашлась бы, я не знаю, что с тобой сделал бы. Все. Алена, я уезжаю. Точнее, мы уезжаем. А я здесь останусь, да, с дочкой? Да, Алена, ты знаешь, я тебе никогда не обещал здесь остаться с тобой. Хайри, пожалуйста, не оставляй нас. Все, все, не надо. Где мой чемодан? Здесь, в комнате. Я соберу свои вещи. Меня им чемоданом. Булярный мощный остаток киткент. А где ее чемодан? Тоже здесь, в комнате. С Гердом Бирайма? Керемас. Сен ошхона гудкинде. Чойча самы, кофейча самы, хуллас. Браз узинге келген. Рангинг не кара окарып киткенене. Хоп. Идем, я тебе сделаю кофе. Кравер. Мен узым егыштыраман нарсаларны. Асрар! Асрар! Ой, дадасы, бақырмайын. Аке. Түш паске. Неге бақырасыз? Немеге, тешлік ме? Түш дедім паске. Дадасы, болды қылы. Дептер. Аке. Сән қатының неме ішқиені білесе ме? Йо, неме ішқіпті. А? Бұ қаулыда кім башы кәлігін ұнытып қой дейлі ме? А? Аке, неме деп түшінмадым. Неме керек бұ бақы чақыры? Балалар бар, махалла бар, неме деп ойлайды. Jon dadasi. Kim o'tir? Kiraylik uyga yuring. Kim o'tir? Hammasi seni deb bo'ldi. Bularga o'zi yaxshi muomala qilib, boshimizga chiqarib oldik. Voy mulla aka. Bu nima deganingiz, tinchlikmi? Oy jonimizni nafaqalarini olganimizga biz bilan shunchalik janjal qilyapsizmi? Biz nima sizni dunyoingizga tortib oldikmi?
Namuncha baqir chaqir qilasiz kech bo'lganda? Tinchlikmi? Asrar, aninga ayt. Chakakchasini o'chirsin. Dadasi qo'ying baqir chaqir. Lob chiqundan ko'ra. Qo'shnilar eshitib qoladi. Ey aka, bu safar sizga pulni bermoqchi emasmiz. Keragini ishlatib, qolganini olib qo'yamiz. Agar sizga beradigan bo'lsak, hammasini ichib olasiz. Boring aka, uyga kiring, kennay olib kirib keting. Bo'ldi, bo'ldi, kiradilar, bo'ldi. Sen menga qilib qilma. Qo'ying dadasi, kiring. Aka, uyingizga kiring, damingizni oling. Nima deysan? Qo'y dadasi. Nima deysan? Nima qilganingiz? Qo'y dadasi, dadasi. Mullaki, voy. Marras. Ya aka. Voy, aka. Mullaki, nima qilyapsiz? Aka, nima qilyapsiz? Nima qilganingiz? O'zingiz bosing. Tort qo'lingga. Uyga kiraylik. Hali sen bular tarafini olyapsanmi? Ya aka. Dadasi, qo'ying. Voy! Yo'q. Dada, nima qilib qo'ydingiz o'yimni? Nayi? Opa. Bo'lmaydi. Bizga u yoqish shart emas. Uni puli yoqishi kerak. Uni puli bizga yoqadi. O'zlaring taningni 2 so'mga sotishga rozisizlar-ku? Nima? Shirkatning nomini qaranglar. Pokizamish. Endi hammasi yaxshi bo'ldi deganda, endi bu chiqib turibdimi? Qayerga boraman? Nima? Seni quchog'inga kelib otilishini xohlaganmiding? Menga qara. Sen qanaqa do'stsan, ha? Erim yonida jilpanglab yurishingni. Erim bilan boshqa ko'rmayin deb ogohlantirgandim seni. Voy, chaqiyno gaplarimizni.